Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, kanalimiz yo'q. Shukr, sizlar do'stlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan birgalikda inshaalloh. Yana vlogim bor. Vlog emas endi. Uyda o'tirib hali Minecraftni videoga olgan vlogim bor. Vlogcha endi u. Ko'rsataman sizlarga o'sha katta kompyuterimda, hali is kompyuterimda ko'rsataman. U paytda men Minecraft videoga olaman desam, hali ichidan, men kompyuterda ichidan olaman desam qotardi. O'shaning uchun men o'ynab o'tirganim, mana bitta videoga olganmanda, hali ekran ko'ringan, o'zim jijibcha ko'ringanman, mana hozir videoga olganman bollar. Hozir sizlarga mashib prikol joylar ko'rsataman sizlarga inshaalloh. Shunaqa gaplar bollar. Bollar like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz, qo'llab-quvvatlash unutmaymiz. İnşallah maza qilasizlar bollar. Qani bismillahirrahmanirrahim boshlaymiz bollar. Ko'ringlar. Merhaba, Allah'a görüyorlar. Azalara kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler bilen Minecraft'ını kompüterde oynayamaz. Atayalım sizler için torttum. Hadi dostlar, tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Ay vay vay. Dostlar, Minecraft'ı. Bana aytganim deb Allah qaraylar, bayttan bana da videoga olatdi. Bayttan ko'rsatib o'tira olaman sizlar. Bana qaraylar. Dostlar, hozir. 2 saat kredi Minecraft'ke, oho. Ben şimdi hala kredi sıkalım, oho, başladı. Sekin kredi yaptım, ben öyle. Şimdi, bunu hazır yangi mir açalımız. Bunu ekranı kaptır akılıp. Hazır dostlar bana. Fuuuuck. Minecraft P yazanız Vijivaniya oynayamaz. Hop, cheatlarni yoqmaymiz. Bo'ldi dostlar. Va, shunaqa video qilgan ekan mana. Vashchi. Bala, mana qaranglar. Mana dostlar, chiqdi. Ana aytdim sizlarga, mana do akam qo'lni ko'rib turishni qaranglar. Birinchi daraxtni olishdan boshlaymiz, taxtani olishdan. Mana ketdi do'stlar. Hop, sekin olamiz. Voy. 40 tami, 45 tami yetadi. Narsalardan qo'yaramiz. Kanalimizga a'zo bo'ling, like bosishni unutmanglar. Ana yozib berdim mana kerak. Yotoq uchun. O, yotoq uchun. Uxlamasdan chiqmaymiz-ku. Toppa to'g'ri. Gapingiz to'g'ri, brat. To'g'ri, mana toppa to'g'ri deyla sizlar. Do'stlar. Qolgani endi shunaqa qilib ko'rsatdim, hozir bir 15 minutcha, 10 minutcha ko'rsatdim sizlarga, endi hozir bir yarim soat video bu. Prosta mana shunaqa o'ynab o'tirganman xolos bollar. Ajitcha ko'rsatdim sizlarga, keyin ko'rsataman oxirroqlarni. Qochib ketmasidan. O'n qaraylar. Fuuuuck! O'ldi. 3 ovasi yetadi. Sakrab qilsak, kritikski uron bo'ladi, qattiqroq tiyadi. Gap yo'q. Juda zo'r narsani bilasan-da, qoyil. Qoyil qolib ketdim. Ye. Yo'q, qochqoq ekan-da bu kompyuterda. Qo'ylar. Mol bundan ham battar. Hop, daraxt. Bu telefonda o'ynardi-da, balda o'shaning uchun aytayapman. U paytda telefonda o'ynardi, set qilib. Wi-Fi da. Ha, do'stlar. Voy. 14 ta bo'pti. 15-inchisi. Hop, mana 16 bo'ldi, 16 ta bo'ldi. Ana yana olamiz. 16, 17. Yapıyo. Zo. Ana dostlar. Fay. 20 ta bo'ldi. 20 bitta. Ana yana olamiz. Yapıyo. Oling, oling. Ha, yaxshi, yapıyo. Zo. Erkak. 40 ta olsa yetadi. 40 taga yetadi, ha. Hop. Yana daraxt. Voy. Voy. O,
o'ynagan qaraylarda. Vashchi. O'tsda bo'ldi. Mashlari zombi bor shekilli, do'stlar. Zombi bor, to'ppa to'g'ri. Bitta zombi bor ekan. Qo'rqinchli ovozlar chiqardi bu paytda. Men hozir Minecraftni o'chirib qo'yganman bu narsani, hozir. Muzga tayiga backgroundga muzga qo'ysam, un bilan qo'shilishi g'alatib ketadi, o'shaningcha o'chirib qo'yganman. Qo'y ovozlar chiqdi. Odam qo'rqitib yubormasdan o'chirib qo'yganman keyin. Kechqurun videoga olib tursan, keyin konga kirganimda. Zip qilib qo'rqitib yubormasdan keyin kerak emas, endi cho'tiraylik. Ha, 37 ta bo'ladi. Mana shu yerda kom bor ekan, shu yerda zombi bor shekilli. Bo'ladi-da zombi. Yu. Fa! Yapıyor erki. Hozir do'stlar, mana shu yerga quramiz ekan bu masalan. Yaxshi joy shet ekan o'zi. Ko'rinmasing qaraylar buni. Mana 64 ta bo'ldi. Xo'p, mana yana 64 ta. Mana 20 ta. Xo'p do'stlar. Yap yo. Qani boshladi yana? 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta. Xo'p, 9 ta, 10 ta ana. Gap yo, zo'r. Mana hafta shey emas. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8. Zo'r. Kechirasizlar. Adashib ketibman. Zo'r. 8 ta, 9 ta. Umuman 10 ta. 10 ta. Ya 10 ta ekan. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10 ta. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10 ta. Ya bir ki. Basike. Ooo. Hayır. Zor iş kıldız. Cüda zor iş kıldız. Aldın git. 3 yıl geldir ama. 4 yıl geldir ama. Çat giriş kıldız. Ya bir erkek. Erkek de bu belli. Erkek. Yapıyor. Zor. Ana dostlar hazır. Oo ana. Hay iki. Kom yaptı bunda yani. 64 tane işte daha bize ne bitti. Bu tip basıyor işte sapanıydı. Yapıyor. Zor zor zor. Bu tipi yapsa yeterli. Otkızıyla indi. Xalas mana shunda qaranglar mana shu faqat o'ynaganman faqat mana shunaqa qilib. Faqat o'ynaganman mana shunaqa qilib vallar. Ichcha ko'ringlar mana. Qotishni qaranglar qotishni. Mana. Qotishni qaranglar. Endi. Rasa zo'r qotganda. Dinlikgina do'stlar. Zor gap yo. Erki, erki, ha erki. Mana do'stlar, iye yetmadi-yu. Yetmadi. Borib yana olishingiz kerak, brat. Yana olamiz, daraxt. Oling, oling, ha erki, boring, oling. Ali anaqa ochib qo'ygan qaraylar, u qizib ketardi kam turali. Qizisa qotardi. O'sha paytda o'sha ochib qo'yardim. Yozda issiq bo'ladi-yu, o'shanda qotardi. O'sha ochib qo'ygan edi o'sha paytda. Kalonkalar qaraylar. Kalonkalar turishini qaraylar. Yana ana daraxt yana. O gap yo. Gap yo, gap yo. Zo'r. Hozir taxtani olamiz. Ha, shu qadar daraxt ham yetib borsa kerak. Yetaveradi, yetaveradi, brat. Bemalol yetaveradi. Mana, sekin kechqurun tushyapti. Endi sekin uyga kirib o'tiramiz. Qochdik uyga. Oho. Qochish kerak. Uyichini o'tira olgan ekanman shekilligi. Na do'stlar. Qoldigi videolarga o'xshab. Bu yerga eşik qo'yish kerak. Endi eşik nima aytdi? Eşik qo'ying, eşik. Eşik qo'yish kerak, eşik.
Mana qara, internet vaşı şuna qangi tezligidan jinni bo'lib qoladi deyapti. Internet shuna qangi tez qaranglar. Qaranglar tezligini. Eng tezi menda. Apple'lar ana. Eng tez internet menda qaranglar. Vaşı zo'r internetim, deman. Nedir? Ko'rinmayapti vobshe. Eh. Men Ha, o'tkazamiz chana. Voilà, ana da ovoz chiqdi. Ovoz chiqdi. Muzikasi vaşı yaxshi ko'raman. Chi muzikasi çok kiydi muzikasi degan. Minecraft muzikasi vaşı çok kiydi lekin chi. Hayır ki. Vur. Vur ha gap yo. Zor. Qo'chil ovozi chiqarmikina? Emas. Baqa tushib qolganmiz. Lekin mana ular. Tosh ketgandan. Hop. Bu yerda. Ya bu yerga tushish mumkin emas. Bo'lmaydi. Bu yerga tushish mumkin emas ekan. Ana nima ekan? Nima bo'lishi mumkin? Ayting-chi. Brat, nima ekan bu? Nima bo'lishi mumkin? A, erkak tushyaptilar. Ha, erkaklar bu, qaranglar, erkak. A, erkak, erkak. Yo'q. Bu nima? Qo'rqitib yubordi. Nima ekan deb qana? Hozir juda kuchli emasmiz. O'shanga belki tushmay qo'ramiz. Ha, tushmaymiz, tushmaymiz, brat. Bo'ldi. Gap erkaksiz. Rasamiz. Juda o'lyapti. Bevola. Qolgan shular yura o'rganman deb, valla. Shunaqa. Shular yura o'rganman, sekin. Amette. Hayli ashni istib beli, ichimasi. Ha, mana hammasini qo'yib qo'ya qolaman. Uyda yoribmiz balla. Vay bo, shunchalar qitdi jopani. Hop. Mana do'stlar. Servis ham yora bo'ldi. Do'stlar, endi videoyimizning ikkinchi qismini tez orada yana qilamiz. Hop. Hammaga xayr, salomat bo'linglar, o'zingizni ehtiyot qiling. Bo'ldi. Ehtiyot qilamiz. Aka, siz aytganingiz uchun ehtiyot qo'yaramiz balla. Davay, ehtiyot qilamiz o'zimiz balla. Mana haligi video qilodimi, Minecraft Heroes'ni chiqni qilodimi, o'sha mana shu videoda Kimproni telefon ularni uni kuzatish. Ay, erki. Shunaqa balla. Balla, video yoq degan umiddaman. Video yoqamiz, g'ardamdek. Like bosib kanalga obuna bo'lish unutmaymiz balla. Like bossangiz kanalga obuna bo'lasiz, qo'llab quvvatlash unutmaymiz. Kommentariyga любой fikrni qoldirib tashlaymiz balla. Hayır balla, sağ salamat bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha.